assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh yahudiylarning falastin yerlariga tarixiy haqlari bor bu falastinning noqonuniy bosib olinishini qo'llab quvvatlaydiganlar ayniqsa siyosatchilar ommaviy axborot vositalari va ularning keng jamoatchiliklari tarafidan aytiladigan umumiy da'vodir keling ularning bu davolari tarixiy jihatdan to'g'rimi yo'qmi tekshirib ko'raylik bunday qilish uchun yahudiylarning o'zlari muqaddas deb bilgan kitoblaridan hamda musulmon bo'lmaganlar tomonidan yozilgan tarixiy -e akademik ma'lumotlardan ham foyda bularning hammasi qanday boshlanganini ko'rish uchun tarixga nazar tashlaylik xudo bugungi kunda biz iroq deb ataydigan yerda tug'ilgan ibrohim alayhissalomga kanonliklarning yeri bo'lgan kanonga borishni buyuradi bu yerda ko'rib turganimizdek bani isroil hatto mavjud bo'lmagan paytlarida bu yerlar kanonliklarga tegishli bo'lgan ularning o'sha yerlarga egalik huquqlari bo'lganini butun tarix bo'ylab ko'rishimiz mumkin shunday qilib ibrohim alayhissalom taxminan eramizdan avvalgi ikki minginchi yilda aytilgan yerga safar qiladir va xudo u zotga va u zotning avlodlariga bibliyaning eski ahd ibtido kitobi o'n ikkinchi bobda zikr qilingan yerni berishni va'da qiladi keyin u zot uylanadilar va farzandli bo'ladilar ismoil va ishoq alayhissalomlar ham tug'ilishadi keyin ishoq alayhissalomning yaqub alayhissalom ismli o'g'illari bo'ladi va xudo ishoqqa ham yaqubga ham o'sha yerni va'da qiladi men bunga alohida urg'u berayotganimning sababi biz bu nuqtaga birozdan keyin qaytamiz chunki bu nihoyatda muhim nuqta keyin xudo yaqub alayhissalomni isroil deb ataydi shunday qilib bu ism ilk bor paydo bo'ladi yaqub alayhissalom o'n ikki nafar o'g'il ko'radilar keyin yusuf alayhissalom va u zotning akalari haqida mashhur qissadagi voqealar bo'lib o'tadi so'ng esa yusuf alayhissalom misrda hokimiyatga ega shaxsga aylanadilar falastinda qurg'oqchilik bo'lganidan biroz o'tib yaqub alayhissalomning o'g'illari misrga yordam so'rab borishadi keyin ular u yerda yusuf alayhissalomni topishadi yusuf alayhissalom ularga otalari yaqub alayhissalom va barcha isroilliklarni yaxshiroq hayot kechirish va falastinda sodir bo'layotgan qurg'oqchilikdan qutulish uchun misrga olib kelishni so'raydilar shu yergacha bo'lgan joyda biz ibrohim alayhissalom asli falastinlik bo'lmaganlarini ko'rishimiz mumkin O'z zotning barcha avlodlari shu jumladan ishoq va yaqub alayhissalomlar ham tuba xolisi kanonliklar bo'lgan bu yerlarga begona edilar keyin ular oxir oqibat falastindagi vaziyat sababli u yerdan ketishga qaror qilishgan keyinchalik yusuf va yaqub alayhissalomlar vafot etishadi ularning avlodlari firavn isroilliklarni o'ldirib qul qilishni boshlamaguncha misrda muvaffaqiyatli yashab kelishadi so'ngra xudo ularga muso alayhissalomni yuboradi u zot qissada aytilganidek ularni misrdan taxminan eramizdan avvalgi bir ming to'rt yuz qirq oltinchi yilda olib chiqib ketadilar va yana bir bor kanonliklarning yeri bo'lmish falastinga yo'l oladilar yo'llari davomida sinay tog'ida to'xtaydilar bu tog' biz hozirgi kunda yahudiylik dini deb biladigan dinning boshlanish nuqtasi bo'lganini ko'rishimiz mumkin muso alayhissalom xudodan lavhlar va amrlar qabul qilib oladilar ammo yahudiylar muso alayhissalomga itoat qilishmaydi xudoning amrlariga ham bo'ysunishmaydi va oltin buzoqqa ibodat qilishni boshlashadi shuning uchun xudo ularni jazolaydi va ular 40 yil yer yuzida adashib yurishlarini aytadi buning sababi axloqi buzuq avlod o'lib yangi avlod ularning o'rnini egallashi edi xudo ularga kanon yerlarini berishni yana bir marotaba aytadi kanon yerlari falastin deb atalgani bobil rim va Assuriya imperiyalari tomonidan hujjatlashtirilgan shunday qilib muso alayhisalom o'sha yerga yo'l oladilar ammo u yerlarga qadam bosmasdan vafot etadilar muso alayhissalomning vafotlaridan keyin Yoshua boshliq bo'ladi va kanonliklarning yerlariga bostirib kirishni boshlaydi isroilliklar kanon yerlarida yashaydigan mahalliy aholini qo'llaridan kelgancha qirib tashlashadi ular erkaklarni ham ayollar bola chaqalarni ham hayvonlarni ham o'ldirishadi hatto ular nin yerlarini yoqib yuborishadi buni bibliyaning eski ahd yoshua kitobi olti sakkiz va o'ninchi boblarida ko'rishimiz mumkin ular shahardagi hammani erkaku ayollarni yoshu qarilarni mol qo'y eshaklarni butun jonzotni qirib tashladilar isroil lashkari shahar tashqarisida sahroda butun ay qo'shinini qirib tashlashdi ularning hammasi halok bo'lgandan keyin isroil lashkari ayga borib u yerda qolganlarning hammasini yo'q qildi o'sha kuni butun ay aholisi hammasi bo'lib o'n ikki mingta erkak va ayol halok bo'ldi ayda yashovchilarning hammasi yo'q qilinmaguncha yoshuva nayza ushlagan qo'lini tushirmadi egamiz yoshuvaga buyurganday isroil lashkari faqatgina mol qo'y va shahar aholisining mol mulkini o'zlariga o'lcha qilib oldi yoshuva ay shahrini yondirib yubordi o'sha shahar bugungi kungacha vayron bo'lib yotibdi ay shohini esa qatl ettirib jasadini tik o'rnatilgan xodaning uchiga qoqtirdi uning jasadi kechgacha o'sha yerda osilib turdi quyosh botgandan keyin isroil jangchilari yoshuvaning buyrug'iga ko'ra jasadni xodadan tushirib shahar darvozasining ostonasiga tashladilar uning ustiga katta tosh uyumi to'pladilar shu tosh uyumi bugungacha o'sha yerdadir beshala shoh qochib makkedodagi g'orga yashinib olishgan edi yoshuvaga beshta shoh topildi ular makkedodagi g'orning ichiga yashirinib olishgan ekan deb aytishdi Yoshua shunday dedi katta toshlar olib g'orning og'zini yopinglar shohlar chiqib ketmasligi uchun u yerga qo'riqchilar tayinlanglar lekin hammangiz ham o'sha yerda qolib ketmang dushman lashkarlarini quvib ularga orqadan hujum qiling ularni o'z shaharlariga kirishlariga yo'l qo'ymang chunki egangiz xudo dushmanlarni sizning qo'lingizga bergan Yoshua va butun isroil lashkari dushmanlarning deyarli hammasini qilichdan o'tkazdi faqat bir ikkitasigina o'z mustahkam shaharlariga qochib borib tirik qoldi butun isroillashkari makkedodagi qarorgohga sog' salomat qaytib bordi shundan keyin o'sha yerlardagi hech kim isroil xalqiga qarshi gapirishga jur'at eta olmadi yoshua g'orning og'zini ochib beshta shohni mening oldimga olib kelinglar deb buyurdi uning aytganini qilib beshta shohni quddus hevron yarmut lahish va eglon shaharlarining shohlarini g'ordan olib chiqib uning oldiga olib kelishdi yoshuva butun isroil jangchilarini yig'ib o'sha 5 ta shohni yerga yotqizdi jangchilarning boshliqlariga esa shunday dedi yaqinroq kelib oyoqlaringizni shohlarning bo'yinlariga qo'yinglar ular kelib oyoqlarini shohlarning bo'yinlariga qo'ydilar yosh gapida davom de etdi endi qo'rqmang vahimaga tushmang faqatgina dadil va botir bo'linglar egamiz sizga qarshi chiqadigan hamma dushmanlarni shu qo'yga soladi shundan keyin yoshuva shoxlarini o'ldirib ularning jasadlarini tik o'rnatilgan 5 ta <imitation> xodaning uchiga qoqdi Jasadlari kechgacha xodalarda osilib turdi shunday ekan bugungi kunda falastindagi bosqinchi kuchlar begunoh ayollar va bolalarni o'ldirayotganini ko'rsangiz hayratlanmang chunki shunday qilish ularning kitoblarida zikr qilingan va ular shunga ishonishadi shu ularning o'tmishda qilgan ishlaridir shundan keyin taxriban eramizdan avvalgi 1356 yillarda xudo yoshuvaga bu yerni hamda hali bosib olinmagan yoki bosib olishga kuchlari yetmagan boshqa yerlarni ham o'zining 12 qabilasiga bo'lib berishni buyuradi shunda har bir qabila o'ziga va'da qilingan yer uchun jang qilishi mumkin bo'ladi ularning e'tiqodiga ko'ra keyin xudo ularga va'da qilingan yerlardagi har bir odamni va va'da qilingan yerlardan uzoqlarda yashaydigan boshqa odamlarni ham qilichdan o'tkazishga buyuradi go'yo ular qonunlar kitobi yigirma ikkinchi bobda aytib o'tilganidek erkaklarni qatl qilishlari hamda ayollar va o'sha yerlardagi boshqa ne'matlarni o'zlariga olishlari mumkin edi shundan so'ng xudo ularga o'sha odamlarni bu yerlardan chiqarib tashlashini va o'sha yerlarning qirollarini qatl qilishlari va ularning ismlarini tarixdan o'chirib tashlashlari uchun ularning qo'llariga keltirib berishini va'da qiladi shohlarni ham sizlarning qo'lingizga beradi sizlar ularning nomlarini yer yuzidan o'chirasizlar hech kim sizlarga bas kelolmaydi ularning hammasini halol qilasizlar shunda ular xuddi bu xalqlar hech qachon mavjud bo'lmagandek qilib tarixni soxtalashtira oladigan bo'lishadi men bularni hammasini to'qib chiqarayotganim yo'q bular haqiqatan ham bibliyaning eski ahdida aytilgan gaplar keyin yahudo jang qilib kanonliklar tomonidan Yerushalim deb ataladigan shaharni qudusni qo'lga kiritadi yaqub alayhissalomning boshqa o'g'illari va qabilalari o'zlariga va'da qilingan deb davo qiladigan yerlar uchun jang qilishadi ammo ular yahudodan kuchsizroq edilar shuning uchun yahuda uddalaganidek yerlarning boshqa qismlarida yashaydigan mahalliy aholini o'ldira olishmaydi oxir oqibat ularni o'lpon to'lashga majbur qilish bilan to'xtashadi ha bu o'sha şey, yahudiylar musulmonlar bilan suhbatlashayotganda doim shikoyat qiladigan o'lpon jiziya nima bo'lgan taqdirda ham hakamlar kitobi birinchi bobda aytilishicha ular mahalliy aholini ushlab turishga majbur bo'lishgan oxir oqibat ularni haydab chiqara olishmaydi shundan keyin birinchi marta falastin yerlarini haqiqiy bosib olinishi shoh shovul tomonidan amalga oshiriladi u o'n ikki qabilani birlashtiradi va taxriban eramizdan avvalgi bir ming ellik birinchi yilda ular uchun qirollikka asos soladi undan so'ng shoh dovud alayhissalom hamda podshoh sulaymon alayhissalomlar kelishadi va ularga ibodatxona qurdirishadi ammo podshoh sulaymon alayhissalomning vafot lardan keyin yer yuzida isroilliklar tomonidan axloqsizlik tarqaydi va kufr boshlanadi o'sha paytlarda falastin yeri ikki qismga bo'lingandi yahudo imperiyasi va isroil imperiyasi so'ng assuriyaliklar yerga bostirib kirishadi isroildan butun imperiyani tortib olishadi misrni ham egallashadi keyin assuriya imperiyasi yahudiylarni biz bugun iroq deb ataydigan yerga surgun qilishni boshlaydi bundan keyin tahriban eramizdan avvalgi olti yuz o'n birinchi yillarda bobil imperiyasi falastinni egallab oladi u yerning qolgan qismi bo'lgan Yahudo yerlarini ham olishadi bobilliklar sulaymon alayhissalomning ibodatxonalarini vayron qilishadi va qolgan isroilliklarni ham iroqqa surgun qilishadi eramizdan avvalgi 586 yilda bo'lib o'tgan ushbu hodisa Bobil surguni nomi bilan tanilgan bu yerda biz isroilliklarning butun tarixi davomida ular o'zlariniki ekanini davo qiladigan yerni bor yo'g'i taxriban 420 yil boshqarishganini ko'rishimiz mumkin ular ushbu yerlarni qo'llardan kelgancha tub aholini va o'sha yerda yashaydigan mahalliy aholilarni genotsid qilish orqali tortib olishgan va qirg'in barot qila olmagan boshqa xalqlarni esa o'lpon to'lashga majbur qilishgan Bobil imperiyasi uzoq davom etmadi eramizdan avvalgi 536 yilda fors imperiyasi ularni mag'lub etdi iroqqa surgun qilingan oz sonli isroilliklar falastinga qaytayotganlarida ular eski ahd yozuvlarining ko'rsatishicha 500 ming nafar atrofidagi aholi bo'lishgan ularning aksariyat qismi surg'un paytidagi urushlarda vafot etib ketishgan shunday qilib oz sonli isroilliklar qaytib kelishgan ular falastinda hali ham forslar hokimiyatiga bo'ysungan holda bo'lgan boshqa mahalliy aholi bilan yonma yon qaramlikda yashashgan shundan keyin forslar ushbu yerlarni makedoniyalik aleksandrga yutqizib qo'yishadi makedoniyalik aleksandrning o'limidan keyin rim imperiyasi falastinni bosib oladi isroilliklar rim imperiyasi imperatori titga qarshi isyon qilishadi u isroilliklarni mag'lubiyatga uchratadi va ularning ibodatxonalarini vayron qiladi bundan keyin isroilliklar yana rim imperatori adrianga ham qarshi isiyon ko'tarishadi u ham tahriban eramizdan avvalgi bir yuz o'ttiz ikkinchi yilda ularni yengadi ba'zilarini o'ldirib qolganlarini falastindan haydab chiqaradi o'sha paytdan boshlab to islomning ikkinchi xalifasi bo'lmish umar ibn xattob roziyallohu anhu boshchiliklarida musulmonlar rimliklar bilan taxriban olti yuz o'ttiz to'rtinchi yilda jang qilib falastinni ulardan ozod etmaguncha yahudiylar falastin yerlarida umuman bo'lishmagan falastin 1917 yilgacha musulmonlar hukmronligi ostida bo'lib kelgan va musulmonlar qo'lidan hech ham chiqib ketmagan faqatgina 1999 yilda falastin Salohiddin qaytarib olgunga qadar 80 yil mobaynida salibchilarning qo'liga o'tgan shunday qilib agar kimdadir avvalgi boshqaruvga asoslangan holda falastinda haqqi bo'lsa bu musulmonlar bo'ladi musulmonlar falastinni taxriban 1300 yil boshqarishgan bundan farqli ravishda isroilliklar falastinni faqatgina 420 yilcha boshqarishgan va agar kimdadir tarixiy nuqtai nazarga asoslangan holda falastinda haqqi bo'lsa ular hatto hech qanday yahudiy tug'ilmasidan 6000 yil oldin arab yerlaridan falastin yerlariga kelib joylashgan kanonliklardir ularning ko'plab zurriyotlari musulmonlar hukmronlik qilgan davrlarda musulmon bo'lishgan bugungi falastinliklar tarixiy yozuvlar ko'rsatadiganidek kanonliklarning zurriyotlaridir illin beti o'zining arablar va yahudiylar kanon yerlarda nomli kitobida shunday deydi milodiy yetti yuzinchi yillardagi arab bosqinchilar tuba aholini islomga olib kirishgan doimiy aholi sifatida joylashishgan va mahalliy aholi vakillari bilan turmush qurishgan hozirgi natija shundan iboratki hozir ular kanonliklar qachon tugab arablar qachon boshlanganini bilib bo'lmaydigan darajada butkul aralashib ketishgan shunday qilib musulmonlar boshqaruv sababidanmi yoki tarixiy jihatdan falastinda doim yashab kelganlari sababidanmi falastinliklarning ushbu yerlarga haqlidirlar o'n to'qqizinchi asr oxirida avstriyalik jurnalist herslga o'xshagan odamlar tomonidan boshlab berilgan seonizm siyosiy harakati oldinga chiqadi uning siyosiy harakati 3 ta maqsadga yetishni niyat qilgan birinchisi yahudiylarni falastin yerlariga qaytishga chorlash keyin sulaymon ma'badini qayta qurish va isroil hukumatiga asos solish ushbu siyosiy harakat qilgan birinchi ish yahudiy aholini yevropadan falastin yerlariga ko'chishlarini tashkillashtirish bo'ldi 1882 yilda falastinda yashagan yahudiylar soni aholining umumiy sonining 3% dan ham oshmagan edi shunday qilib 1882 yildan 1948 yilgacha bo'lgan oraliqda ular oltita migratsiya harakatlarini tashkillashtirib falastindagi yahudiy aholi sonini uch foizdan o'ttiz bir foizgacha ko'tarishdi u paytlarda falastin britaniyaliklarning hukmronligi ostida edi britaniya yerning aksariyat qismini yahudiylarga berdi va kuch ishlatgan holda isroilni terrorchi mustamlaka mamlakati sifatida shakllantirdi shuning uchun ham biz bugun isroil hukumatidagi mansabdor shaxslarning kelib chiqishlari yevropadan kelgan migrantlar ekanini ko'rishimiz mumkin shu sabablardan ham sionistlarning falastin yerlarini da'vo qilishga siyosiy tarafdan ham diniy tarafdan ham yoki tarixiy jihatdan ham hech qanday haqlari yo'q ular o'zlariniki bo'lmagan yerlarni kuch bilan egallab olgan bir guruh terrorchilardir va bu narsa ommaviy axborot vositalari buni o'zgartirishga qanchalik intilishmasin tarixiy faktligicha qoladi agar siz bolalar ayollar va begunoh tinch aholini faqatgina kitoblari shunday deb aytgani uchun o'ldirayotgan ushbu terrorchi davlatni qo'llab quvvatlasangiz unda yer yuzida mavjud bo'lgan barcha terrorchi guruhlarni qo'llab quvvatlayotgan bo'lasiz nima uchun chunki ular aynan salibchilar va ishid guruhlari boshlab bergan da'voni qilishyapti ular odamlarni kitoblari shunday deb aytgani uchungina o'ldirishlarini da'vo qilishadi shunday qilib agar siz senistlarni qo'llab quvvatlayotgan bo'lsangiz siz ushbu boshqa tashkilotlarni ham qo'llab quvvatlashingiz kerak hamda bir kun kimdir qo'lida granatalar bilan eshigingizni taqillatib kelib uyingizni uni kitobida aytilgani uchun tark etishingizni buyursa sizda hech qanday muammo bo'lmasligi kerak siz xursandchilik bilan o'sha odamga uyingizni bo'shatib berib butun oilangiz bilan chet elga chiqib ketishingiz kerak chunki siz shunga ishonasiz o'zlarini qo'shtirnoq ichida davlat deb ataydigan ushbu bosqinchi mustamlakachilar terrorchi tashkilotligicha qolishadi ularning ushbu yerlarda hech qanday haqlari yo'q ular u yerning tub aholisi ham emaslar boshqa haqlari ham yo'q